Ishlab chiqarish samaradorligini oshirishni istaysizmi? U holda ishonchli router tanlashingiz shart. Har qanday router ham uzoq muddat xizmat qilmaydi. Past sifatli routerlar tez qiziydi va eskiradi. Ishlab chiqarish sifatiga ta'sir qiladi. Kinex routerlari esa Yevropa standartlariga to'liq javob beradi. Olmos nikel qoplami ish sifatini oshiradi. Maxsus ikki qatorli подшипник lar chidamlilikni kafolatlaydi. 55 mingdan 105 ming tezlikkacha bardosh beradi. To'liq 3 yil ishlash kafolati bor. Routerlar uzoq vaqt xizmat qilishi uchun ishlash haroratini -18 dan +32 gradusgacha, namlikni esa 50-65% darajada saqlang. Har 2000 soatda qayta moylab turish zarur. Kinex 100 yillik tajribaga ega bo'lib, dunyo bo'ylab yetakchi uskuna ishlab chiqaruvchilar uchun mahsulot yetkazib beruvchi hisoblanadi. Mahsulotini soxta yoki haqiqiyligini QR kod bilan tekshirishingiz mumkin. Sizga qaysi turdagi routerlar kerak? Biz bilan bog'laning, sizga eng mos routerlarni tanlab beramiz.